O'zbekiston Respublikasida Ijtimoiy xizmatlar milliy agentligi o'z faoliyatini boshlaganiga ancha muddat bo'ldi. Bu muddat mobaynida butun O'zbekiston Respublikasini hamma viloyatlarida, hamma tuman markazlarida Inson ijtimoiy xizmatlar markazi o'z faoliyatini davom ettirishni boshladi. Bu faoliyat mobaynida bugungi kunga qadar 108 dan ortiq xizmat turlari xalqning og'irini yengil qilish uchun, kam ta'minlangan qismi, ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamlar uchun turli xil xizmatlarni, faoliyatlarni davom ettirib kelishmoqda. Bizni Qo'shtepa tumani har bitta mahallasida bittadan ijtimoiy xizmatlar xizmatchisi, ya'ni ijtimoiy xodimlar o'z faoliyatini olib borishadi. Ular o'z faoliyati davomida insonlarni yaqindan o'rganishadi, ularni ehtiyojlari, kuchli tomonlari va ularga kerakli xizmat turlarini amalga oshirishga yordam berishadi. Mana shunday bir narsani quvonch bilan aytishim mumkinki, xalq uchun qulayliklar yaratish maqsadida, ularga yana ham oson bo'lish uchun, hayoti sifatli bo'lish uchun, mana ko'rib turganingizdek, nogironlikka ega bo'lgan 3 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan bolalar uchun mana bu joy tadbirkorimiz tomonidan ochildi. Biz o'zbek tadbirkor bilan bog'lanib turamiz. To'g'risi, tug'ilganda man shunday deyishganda, bular gaplariga to'g'risi ishonmaganman. Yo'q, mani bolam sog'lom, katta bo'lgan sari o'ziga kelib sog'lom bo'ladi deb o'ylagan edim man. Shu 1 yasharga borganda ham baribir bularda sog'lom boladan ko'ra umuman, nima desam, jihatini tutolmaslik, qiyinchilik, kechasi bilan yig'lab chiqish, umuman hech narsaga ko'nmaydi, ovqatlanish qiyin, hech ham qarash umuman qiyin bo'lar ekanda. Man oldin sog'lom bola boqqanligim uchunmi, manga judayam yomon ta'sir qilgan. Mo'ltirama ko'zimga, bo'ldi ko'nglim ezmagan. Men sen uchun tosh tishlay, sen oroming buzmagan. Mo'ltirama ko'zimga, bo'ldi ko'nglim ezmagan. Men sen uchun tosh tishlay, sen oroming buzmagan. Gulonadek to'kilgan yuragi bor onangni sendan boshqa kimga ham keragi bor onangni? Dardkashimsan sen, bolam.